o'yib ketdim. Qo'lim yaqlab qoldi. Aha, qayoqqa mas yaxshi bo'ladi? Qarash yaxshi bo'ladi. Svet keladi, gaz keladi. Harakat qilishyapti, harakat qilishyapti. Tez kunduz ishga ketadi. Uylarda bemalol futbol kuni deyveramiz. Issiq o'tiramiz, azgina qoldi. Svet keladi, gaz keladi. Yo'q, yo'q, kam. Azgina sabr qil, yoz keladi. Men ham sizday ko'rgim kelar oy quyoshni.